Bugun shahrimiz ko'chalarida avtomobillar soni juda ham ko'p. Harakatlanish esa ancha murakkablashib bormoqda. Ammo shunga qaramasdan yo'l harakati ishtirokchilari, ya'ni piyoda hamda haydovchilar ming afsuski yo'l harakati qoidalariga amal qilmayaptilar. Buning oqibatida esa ko'plab ayanchli holatlar yuz bermoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan esa o'tkazilayotgan reydlar aynan mana shunday qoidabuzarliklarni oldini olishga qaratilganligi bilan e'tiborlidir. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbiri davomida 19 yoshli haydovchi tomonidan sodir etilgan yo'l transport hodisasi haqida xabar kelib tushdi. Kuzatuv kamerasidan olingan kadrlarga e'tibor qarating. Bu vaziyatda Cobalt egasi shaharning o'rtasida yuqori tezlikda harakat qilib, o'z yo'lida ketayotgan oldindagi avtomobil bilan to'qnashuv sodir etmoqda. Xayriyatki, avtoavariya oqibatida hech kim hayotdan ko'z yummadi, ammo 2 kishi tan jarohati olib shifoxonaga olib ketilgan. Xo'sh, bu vaziyatda aybdor kim? Yo'l avtomobillar bilan shundoq ham tirband bo'lsa, belgilangan tezlik 70 bo'lsa-yu, nega haydovchi qoidaga amal qilmadi? Ismingiz kim? Muhammad. Bular bor edi mashinasida. Siz rulda bo'lgansiz. Yana kimlar bo'lgansiz? Uka, bu yo? O'g'aynim kerak. Qaysi o'g'aynisiz? 4 ta odam. Mana sizga olib ketgan kim edi? Kam edi. O'zimi? Qayerda turdi u? O'ng tarafda orqasida. Siz remen taqqanmidingiz? Ha. Tezligingiz qanaqa edi? 70 ga salosh 80 edi. 80 tezlik bo'lsa, yo'lni qaysi qismdagi o'tdingiz? Esimda yo'q. Men pastdagi o'tdim, oshdagi o'tdim, avgon qotgan ulgurmay qoldim. Avgon qildingizmi? O'ng tomonda avgon qildingizmi? Sekin yurganingizda bunaqa bo'lmasdi. Bizda bankda ishlaymiz, mashinada. Yugurib chiqdik, qo'ldan kelgan birinchi yordamni qilib, hammani chaqirdik. Bu Jiguli mashinasida gazi bor ekan-ku? Gazi bor ekan. Gazini ham o'chirdik. Gazni o'chirdinglar? Gazini o'chirdik. Agar o'chirmaganda nima bo'lishi mumkin edi? Portlashga jam olib kelishi mumkin. Og'ir oqibatli bundan ham insonning hayotini to'rim xavfosga qo'shilgan hayotini ham ostiga qoladi ham oqibat kelishi mumkin. Men chiqib ketayotganimda 3 kishi Cobalt'dan tushib ketuvdi. Yo'lovchilar demak, bitta haydovchi, jami 3 kishi, aha, tushib ketuvdi. Jugurining ichida bir kishi edi, shofer o'zi. Qo'ldan keyin hamma birinchi yordamni ko'rsatdi. 22 noyabr kuni soat taxminan 18:30larda. Aha. Brigad ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan vaz 21:02. Aha. O'z boshqaruvda harakatlanib kelyapti. Cobalt rusumli boshqaruvni yo'qotib, tezlik katta bo'lganligi uchun boshqaruvni yo'qotib, to'qnashuv sodir qilgan. Hozirgi kunda vaz 21:02 da yo'lovchisi tan jarohati olgan. Haydovchi jarohati olgan. Haydovchi. Bularni yo'lovchisi tan jarohati olgan. Hozirgi kunda 16 shifoxonaga birinchi yordam tariqasida olib ketildi. Surishtiruv ishlari olib boriladi. Yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilib, mana bu holatda esa avtomobilni mast holda boshqargan shaxs aniqlandi. Toshkentga ustachilik qilish uchun kelgan Nexia egasining aytishicha, u shu ahvolda uyiga Qashqadaryo viloyatiga ketayotgan ekan. Transport vositasi nima? Ichib olib boshqaryapsiz. Aka, uyga olib boraman. Ha, mashinaga olib bormoqchi bo'lyapsiz, haydab, to'g'rimi? Lekin bunaqa holatda transport vositasini boshqarish mumkin emas-ku, hurmatli haydovchi. Sizni hujjatlaringiz bormi oldingizda? Bor. Taqdim etib yuboring. Hujjatlaringizni. Mana hozir mast holatda qarab yuribdilar transport vositalarini. Mos emas, aka. Endi ichib olib ozgina. Ichmagansizmi? Ozgina ichdingizmi? Ozgina ichdim. Ko'pmasa. Ahror ekansiz sizlar. Ha. Mashina o'zlari nomida ekan. Qachon kim bilan ichdingiz, o'rganchi? O'zim ichganman. Bitta o'zingiz. O'zim mana shu ishxonada chiqdim. O'zimda robotchi kiyimimdan orqada turibdi. Voylar ushmayamiz. Yo'q, kiyimingizga chiqib chiqasiz. Yerdan qopdi ozgina qismi. Aka, o'zimda robotchi kiyimni kiydim. Loy kiyimni ichib qo'ydim. Aka, 200 gram aroq ichdim. Oilangiz, farzandlaringiz bormi? Bor. Tibbiy ko'rik olib boramiz ham? Borasizmi? Yo'q, aka, tibbiy ko'rikda nima kerak? Ichgandimni tan olayapman. Ko'rib turganingizdek, fuqaro aybiga iqror. Uni to'xtatib qolgan organ xodimlari ajab emas, yuz berishi mumkin bo'lgan ayanchli hodisaning oldini olgan bo'lsalar. Biz esa yana bir bor takrorlaymiz. Spirtli ichimlik iste'mol qilib mashina boshqarish hayot uchun, o'zingiz va atrofdagilar uchun xavflidir. Yo'l transport hodisasi bilan bog'liq navbatdagi holat Yakkasaroy tumanida kuzatildi. Toshkentga Samarqand viloyatidan kelgan fuqaro yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishorasiga amal qilmay, harakatlanishni davom ettiradi. Mashinani organ xodimiga qarata haydaydi. Oqibatda oldidan chiqqan Spark avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etadi. 30R409TA bo'lgan avtobus bizda oldingi postda jezil va qushlar yordamida to'xtatilganda haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmagan, inspektor qonuniy talabini bajarmasdan harakatlanib kelgan. Harakatni Abdulla Qodiriy istiqbol chorrahasida chorrahani yopib to'xtatib hujjatlarni taqdim qilishimizni so'raganda avtobus haydovchisi yo'nalishini keskin o'ng tomonga o'zgartirganligi sababli
Spark avtoulovga to'qnashib ketib, to'xtadi. Hujjatlarni tekshirish vaqtimizda hujjatlarda kamchiliklar aniqlandi. Sabab nima to'xtamay ketganingiz? Yosh xodimning ustiga haydagansiz-da, mashinani. Aylanib o'tdimi, komandir? Chekaga o'tdingiz. O'tish boshqa narsa. Chekaga o'tdingiz-da, komandir? Hujjatlaringizni ta'lim qilish yo'lida to'xtab degan, to'g'rimi? Nimaga bo'lsin, mana oynani yopib, eshik qulflab harakatlanmoqchi. Yo'lning o'rtasidagi chekaga o'tdingiz. Xolis odam. Yevatdim, inspektor xodim to'xtatdilar, bo'ysunmadilar. Bo'ysunmasdan tez qattiq gaz bosib, meni urib o'tib ketmoqchi bo'ldilar. Sizga nisbatan qonuniy chora ko'riladi. Avtobus vaqtincha jarima maydoniga qo'yilib, o'zingizni tuman ichki ishlar bo'limiga topshiramiz vaqtincha. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida aniqlangan barcha qoidabuzarlar o'rnatilgan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortildi. Shuningdek, haydovchi va piyodalar bilan profilaktik tushuntirish ishlari ham olib borildi. Bu kabi reyd tadbirlari shahrimiz yo'llarida davom etmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Hurmatli haydovchi va piyodalar, yo'l harakati qoidalariga amal qilishni unutmang.